o'zbek pazandachiligi bugungi kunda haqiqatda ham san'at darajasiga ko'tarilgan pazandachiliklardan hisoblanadi. Bu palovni tayyorlashda issiqlik ishlov berishning 3 turi ishlatiladi. Ya'ni qovurish, qaynatish hamda dimlash jarayonlari bajariladi. Shuning uchun ham azal-azallardan beri bizning o'zbek palovimiz parhez taomlar turiga kiritilgan desam mubolag'a bo'lmaydi. Qolaversa O'zbekiston Respublikasidagi barcha viloyatlarda palov tayyorlashning usullari har xil, lekin palov uchun ketadigan masalliqlar deyarli bir xil. Juda buyuk olimlarimizdan Karim Mahmudovning kitoblarida palovning 100 dan ortiq turlari ko'rsatilgan, belgilangan. Qolaversa, palovni yanada quvvatini oshirish maqsadida qazi solib tayyorlanadigan palovning turlari bor. Tuxumli palovlarimiz bor, bexilli palovlarimiz bor, kovatakli palovlarimiz bor. Umuman palovlarimizning turlari nihoyatda ko'p. Yana shuni aytish kerakki, palov juda katta quvvatga ega bo'lgan mahsulot hisoblanadi. Chunki palovning tarkibida oqsil moddalari, uglevod moddalari, yog' moddalariga boy bo'lgan mahsulotlar kiritilgan. Mana qo'y go'shti, dumba yog'i, qolaversa mol go'shtidan tayyorlanishi mumkin. Sabzavotlardan sabzi, piyoz, sabzavotlarning tarkibida esa o'z navbatida odam organizmi uchun juda zarur bo'lgan vitaminlar va boshqa turdagi oziqaviy moddalar mavjud. Guruch tarkibida esa uglevod moddalari, kraxmal ayniqsa ko'p miqdorda bor. Bu oziqaviy moddalarning organizm uchun foydali tomonlari nihoyatda ko'p. Endi boshqa davlatlarni palovlari ham o'zlarining tarixidan, an'analaridan, urf-odatlaridan kelib chiqqan holda ularning palovlari tayyorlanadi. Ularda ham guruchdan tayyorlanadi. Lekin baribir bizning palovimizni mazasiga, bizning palovimizni quvvatiga yetadigan palov yo'q deb o'ylayman. Mutaxassis sifatida men shuni aytishim kerak, palov parhez taom hisoblanadi. Chunki bu asosan bug'da pishiriladi. To'g'ri, birinchi qovurish jarayonlari ketadi, ana undan keyin qaynatiladi. Shu qaynash jarayonida oshi zirvagiga, palovni zirvagiga masalliqlar tarkibidagi barcha oziqaviy moddalar o'tadi va qolaversa oxirida guruch ivitilib solinadi. Ko'p hollarda mana shuning uchun ham palov organizm uchun juda foydali hisoblanadi.